بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى بعد حمد سنة لرمز پیغمبرمز محمد مصطفى صلوات وسلام لرمز بلسن. محترم عزيز تلتماشب الله، ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda. Bugungi ko'rsatuvimizda Ramazon oyida ihson qilishning fazilati mavzusida so'z yuritamiz. Darhaqiqat Ramazon mehr, muruvvat, xayr va saxovat oyi sanaladi. Bu oyda qilingan sadaqotlarning, xayri ihsonlarning savobi juda ham ulug'. Odamlarga taom ulashish, ochlarga taom berish, xayru sahovat qilish ekanligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir qancha hadislarda bayon qilib o'tganlar. Jumladan bir hadislarda sahobalar so'rashdi: "Ey Rasululloh, ayyul islami xayrun?" Ya Rasululloh, bu islom, musulmonchilikning eng yaxshisi qaysi deganda, ifsha'us salam va it'amut ta'am. Odamlar bir-birini ko'rganda oshkora assalomu alaykum deb salom alik qilmoqlari va ochlarga taom bermoqlikdir deb marhamat qilganlar. Demak, taom berishlik, ochlarni qornini to'yg'izishlik, kambag'allarni hojatini chiqarishlik mana bu musulmonchilikdagi eng fazilatli ishlardan ekan. Biz ko'proq mana shunday ishlarni ihson deymiz. Ya'ni ihson qilish, birovga yaxshilik qilish, birovga mehr muruvvat qilish ma'nosida ihson so'zini ishlatamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomi sharifida mana shu so'zni juda ko'p bora qayta-qayta takrorlagan. Ayni paytda Alloh taolo bizlarni ihsonga buyurgan. Ihson qilishlikka targ'ib qilar ekan, ihson qiluvchi muhsinlarni yaxshi ko'rishligini ham bayon qilgan. Surai Baqarada aytadi: "Va ahsinu innalloha yuhibbul muhsinin." Ihson qilinglar, albatta Alloh taolo muhsin bandalarni yaxshi ko'radi deydi. Ihson degani o'zi asli bu yaxshilik qilish. Bir yaxshi amalni chiroyli tarzda ado etishlikni ihson deyiladi. Boringki o'sha infoq, ihson, sadaqot qilishni ham chiroyli tarzda ado etishlikni ihson deb nomlash to'g'ri bo'ladi. U qachon u chiroyli tarzda ado etiladi? Qachonki ihson o'rniga tushsa, kambag'alning qo'liga yetib borsa, bir muhtoj odamga qaratiladigan bo'lsa, mana bu haqiqiy ihson bo'ladi. Allohning huzurida ham maqbul bo'ladigan, savobi ulug' bo'lgan ihson aynan mana shu hisoblanadi. Ayniqsa bu ihsonni Ramazon oyida qilishlik esa juda ham fazilati bisyor amal hisoblanadi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'zlari doimo yaxshilik qiladigan sahovatli, karamlik zot edilar. Ramazon oyi kirganda esa bu sahovatlari, karamlari juda ham bisyor bo'lib ketar edi. Sahobalar payg'ambar alayhisolatu vasallamni sahovatlarni ta'riflaganda xuddi tongi esgan shabodaga, ya'ni odamlarga xush yoqadigan, hamma birdek bahramand bo'ladigan shabodaga o'xshatishar edi. Demak, Ramazon oyida ana payg'ambar alayhisolatu vasallamni mana shunday xayr va sahovatlari ortib ketardiki, mana bu oyda siz u biz ham xayr va sahovat, ihson qilishimizga bir rag'bat paydo qiladigan holatdir. Albatta, ihsonning mukofoti ham ihsondir. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Hal jazaul ihsani illa al-ihsan." Ihsonning mukofoti faqat ihsondir dedi. Ihson degani bu yaxshilik deyapmiz. U moddiy bo'ladimi? U ma'naviy bo'ladimi? Qat'iy nazar.
bu ihson qilinishligi Alloh taoloning huzurida hech qachon bir mukofotsiz qolmas ekan. Bir muhtojga yordam berdingiz, uni hojatini chiqardingiz. Bir bemorni borib ziyorat qildingiz, uni ko'nglini ko'tardingiz. Bir qarzdor odamni borib qarzini yengil qildingiz. Uzishiga ozmi ko'pmi yordam berdingiz. Kimlarnidir boshida bir tashvishi bor, kimlarnidir yana bir boshqa mushkilotlari bor. O'sha tashvishini artishga, mushkilotini yengil qilishlikka o'zingizni qay darajadadir hissangizni qo'shdingiz, demak siz muhsinlar qatoriga kirdingiz. Shu ishingiz bilan siz ehson qildingiz. Qaysinisidir moddiy, qaysinisidir ma'naviy bo'lishdan qat'iy nazar, Alloh taolo o'sha Qur'oni Karimda bayon qilganidek, albatta Alloh taolo muhsinlarni yaxshi ko'radi. Ana shunday Alloh taoloning muhabbatiga, yaxshi ko'rishligiga sazovor bo'lib qoldingiz. Zero bu Ramazon oyi Alloh taolo bizga ehson qilgan oy. Biz qanchalik Alloh taoloning ehsonidan, yaxshiligidan bahramand bo'lib turibmiz. Ozgina ojizona qilgan ibodatlarimizga qancha-qancha ulkan savoblarni bizlarga va'da qilyapti. Bizni qancha-qancha ko'p qilgan gunohlarimizni Alloh taolo mana shu oyning sharofati bilan kechirib yuboryapti. Mana bu Alloh taoloning bizga qilgan ehsoni. Alloh taolo shuning uchun Qur'onda aytadiki: "Va ahsin kama ahsanallohu ilayk." Alloh senga qanchalik ehson qilgan bo'lsa, sen ham endi boshqalarga ehson qilgin deydi. Biz Allohning ehsonidan bahramandmizmi? Demak, o'zgalarni ham biz o'zimizni ehsonimizdan bahramand qilaylik. Mana bu kunlar sizu bizga g'animat, fursat. Alloh subhanahu va taolo ehson qilgan bandalarini haqqiga duo qiladigan farishtalarni yer yuziga tushirib qo'yar ekan. Hadis muborakda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani yaqulu ahaduhuma allohumma a'ti munfiqan khalafan va yaqulu al-akharu allohumma a'ti mumsikan talafan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilyaptilarki, har kuni tong otgan vaqtida Alloh taolo ikkita farishtani yer yuziga tushirib qo'yadi. Ikkita farishta tushib, bittasi shunday deb duo qiladi: "Ey Allohim, bu kunda bandalaringga ehson qilgan, infoq qilgan bandangni moliga o'rniga san to'ldirgin" deb duo qilar ekan. Ikkinchi farishta esa: "Ey Allohim, bugun bandalaringdan o'z molini qizg'angan bandangni moliga talofat bergin" deb duo qilar ekan. Qarang, Alloh taolo bizni qilayotgan ehsonimizga haqiga duo qilib, uni yana ham o'rnini to'lib ziyoda bo'lishligi uchun bir farishtani muvakkal qilib duo qildirib qo'yar ekan. Bu farishtaning duosi so'zsiz ijobat. Bu degani, qilingan ehsonni Alloh taolo o'rnini to'ldiradi. Ehson qilishlik bilan, sadaqa qilishlik bilan mol hech ham kamaymaydi deganlar payg'ambar alayhisolatu vassalom. Aksincha u ziyoda bo'ladi. 100 karra, undan-da ko'p karra Alloh taolo uni ko'paytirib ziyoda qilib beradi. Mana shuni so'rab duo qilib turadigan farishtani ham Alloh taolo yer yuziga tushirib qo'yar ekan. Har tongda tushar ekan bu farishta. Ammo o'z moliga baxillik qilib, odamlardan qizg'anib, imkoniyati bo'la turib ehson qilmaydi. Imkoniyati bo'la turib muhtojga yordam bermaydi. Undan qizg'anib baxillik qiladigan bandani duoibat qiladigan farishta ham bo'lar ekan. Ey Allohim, bunday bandangni moliga talofat yetkazgindir ekan. Alloh asrasin. Alloh bergan bu mol-u dunyo bizga bir omonat. Alloh taolo mol-u dunyoni berib imtihon qiladi. Qani bandalarimga, muhtojlarga, kambag'allarga ehson qiladimi? Men bergan moldan boshqalarini ham nasibador qiladimi deb imtihon qilar ekan. Agar Alloh taoloni bu imtihoniga muvofiq, mana shu imtihonidan o'tib odamlarga ehson qilgan bandalarga Alloh taolo yana ko'paytirib beraverar ekan. U moli davlatini qo'lida mustahkam qilib berar ekan. Ammo bu molni qizg'ansa, Alloh bergan molini
birovlarga berishlikdan baxillik qiladigan bo'lsa, Alloh taolo uni qo'lidan olib qo'yar ekan va boshqa bandasiga berar ekan. Chunki Alloh subhanahu va taolo beruvchi ham o'zi, oluvchi ham o'zi hisoblanadi. Demak, biz mana shunday bir e'tiqodda bo'laylikki, biz yaxshilik qilsak, Alloh taolo bizga uni bir necha bora yaxshilik bilan qaytaradi. Ammo biz o'sha yaxshilikni boshqalardan qizg'ansak, Alloh taolo ham bizga yaxshilik berishlikdan to'xtatib qo'yar ekan. Ramazoni sharif shunchalik bir ulug' oyki, har qancha yaxshiligimiz bo'lsa, mana shu oyda qilib olaylik. Ihsonmi, sadaqotmi, zakotmi, u farz bo'lishidan, nafil bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu oyda qilinganga Alloh taolo ulkan ajru savoblar o'laroq yana o'sha molini bir necha barobar qilib qaytarib berar ekan. Shuning uchun bu oy fazilatli oy. Fazilatli oyda qilingan yaxshi amallarni savobi ham ulug'. Ayniqsa bir muhtojni hojatini chiqarish, ko'ngli siniqni ko'nglini ko'tarish, bir g'arib, notavonni boshini silash, yetimni boshini silash, mana bu ishlar Ramazonga juda ham muvofiq bo'lgan ishlarki, Alloh taolo shu oyda mana shunday xayriyat ishlarini qilayotganlarni moliga o'zi barakotlar bersin. O'zini huzuridan ulkan ajru savoblarni ato aylasin. Albatta, xalqimizning ichida xayru sahovatlik, muhsin kishilar juda ham ko'p. Ayniqsa bu kunlarda mana shu xonadonlarga borib, kasalxonalarga borib, muruvvat uylariga borib, hattoki mana keksalarni borib, yo'qsillarni borib yo'qlayotganlar juda ham ko'p. Alloh taolo ularni qilayotgan barcha amallarga ulkan ajru savoblar ato aylab, shu qilayotgan amallarini o'zi dargohida qabul aylasin. Parvardigor barchamizni niyatimizga muvofiq bu Ramazon oyida qilayotgan katta kichik xayrli amallarimizni o'zi dargohida qabul aylasin. Parvardigor xato kamchiliklarimizni o'zi afu mag'firat qilsin. Muhtaram azizlar, so'zimizni shu yerda yakunlab, keyingi ko'rsatuvlarda yana sizlar bilan diydorlashguncha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.